28-martgacha biologiyadan срочно sertifikatga tayyorgarlik ko'rishingiz kerakmi, родной? Unda men sizni tayyorlab beraman. Bizda hozir yangi noldan ochilgan guruhimiz bor. Endigina u yerda uchta dars o'tdik, atigi uchta dars. Biz sizni kutyapmiz kursimizga qo'shilishingizni, chunki siz 28-martga tayyor bo'lishingiz kerak biologiyadan sertifikatga. Men sizni sertifikatda 4 oy emas, 3 oy emas va atigi 2 oyda tayyorlab bermoqchiman, родной. Shuning uchun ham bizni darslar mutlaqo noldan o'tilyapti hamma joyga. Eng bizni plyus tarafimiz kursimizni bu ko'proq texnikaga yondashishimiz, ya'ni men aytganman, kitobni 100% yodlamasdan turib testimizni 100% yechishimiz mumkin va masala qismlar ham, родной, mutlaqo noldan boshlangan. Kursimizga yozilish uchun darhol direktdan murojaat qiling yoki pastda raqamlar qoldiraman, mana shu raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizni kutyapmiz, kursimizda ko'rganimizda xursand bo'lamiz, родной. Bu videoni 28-martgacha срочно biologiyadan sertifikatga tayyorgarlik ko'rmoqchi bo'lgan do'stingizga jo'natib qo'ying. Sog' bo'lasiz.